Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol, bazı adamlar buladı ki, bir joyga borsa, keyin bir iş qilinsa, o'sha ishga bir omad kelsa, o'sha ishga bir rivoj kelsa, men kelganim uchun shu ishing rivojlandi mana. Men o'zi shunaqaman, qayerga borsam omad keltiraman. Yoki shunaqa men borgan joyga ishlar yengillashadi degan gaplarni gapiradi. Shu odam bu bilan nima hukmi nima bo'ladi degan savol beribdilar. Haqiqatda bu to'g'ri savol. Bizda odamlarda bir e'tiborsiz narsalardan biri mana shu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asl shunaqa narsalardan ogohlantirganlar bizni. Inna rajul la yatakallamu bi kalimatin min sakhati illa la yulqi laha bal fayahwi biha fi nar jahannam 70 kharifa. Bir odamlar borki bir gaplarni gapiradi. Hayolini bir chetiga ham keltirmaydi qanaqa gapir gapirayotganligini. Shu bilan jahannamga 70 yillik masofaga yiqiladi degan. Alloh taolo oyatda aytganidek, va tahsabunahu hayinan va huwa indallohi azim. Bir gaplarni gapirib yengil deb o'ylab gapiraverasizlar, Allohning huzurida naqadar og'ir bo'ladi degan. Shuning uchun bu tilga ehtiyot bo'lish kerak. Mu'min inson hamma ne'matni Allohga qaytarish kerak. وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ Alloh taolo Qur'onda shunday deb qo'ygan. Sizlarga qandayki bir ne'mat kelgan bo'lsa, bu Allohdan degan. Ishlar yengilligimi, omadmi, nima bo'lsa ham. Nimaiki ish kelsa, bu Allohdan degan. Shuning uchun mana bizdagi noto'g'ri bir shirkiy iboralardan biri omad kulib boqdi menga deydi. Bu ham noto'g'ri gap. Bizda e'tiqodimizda omad degan bir iloh yo'q, yoki Allohning bir omad degan sifati yo'q, yoki bir omad degan bir farishta bir shunaqangi baxt saodat keltiradigan narsa yo'q. Bu Allohning fazli. Allohning fazli bo'ldi menga deydi. Mu'min inson shunaqa gapiradi. Va ma bikum min ni'matin fa min Alloh. Sizlarga qandayki bir ne'mat kelsa Allohdan deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalar bilan Hudaybiya kunida turganlarida yomg'ir yog'gan. Kechqurun yomg'ir yog'gan. Tongda shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Atadruna madza qala robbukum?" Bilasizlarmi, tongda robbilaring nima dedi? Sahobalar Alloh rasuluhu alam deydi. Rasululloh aytadilarki, Alloh taolo shu yomg'irdan keyin aytdiki: "Asbaha min ibadi mu'minun bi va kafir." Shu tongda mening bandalarim ba'zisi menga iymon keltirib, ba'zisi esa menga kofir bo'lib tong ottirdi. Ya'ni hamma bir xil tong ottiryapti o'zicha, hamma uyqudan turgan kishi bo'lib turyapti. Lekin bir guruh kishilar mu'min bo'lib turyapti, bir guruh kishilar esa kofir bo'lib uyg'onyapti ertalab. Lekin hech kim buni sezgani yo'q. Amma man qala mutirna bi fazlillah va bi ni'matillah va bi rahmatillah fa huwa mu'minun bi va kafirun bil kawkab. Va amma man qala مطرنا بنوع كذا وكذا فهذا مؤمن بالكوكب وكافر به الله تعالى شنو degan ekan kim mana tongda yomg'irni ko'rib Allohning fazli bilan Allohning rahmati bilan Allohning bir ne'mati bilan bizga shu yomg'ir yog'di desa mana bu odam menga mu'min bo'lib yulduzga kofir bo'lib tong ottiribdi degan yulduzga kofir bo'lib deganining sababi ya'ni oldin arablarda e'tiqod bo'lgan shu yomg'irlarni mana palon yulduz chiqsa, o'sha yulduz yomg'ir yog'diradi. Palon yulduz ko'rinib qolsa, o'sha yulduz yomg'ir keltiradi degan shu e'tiqod bo'lgan. O'shanga hozir bu odam mana kofir bo'lib, Allohga iymon keltirib tong ottirgan bo'ladi. Ammo kimki palon yulduz chiqqanidan yomg'ir yog'di bizga desa, yulduzga iymon keltiribdi, menga kofir bo'libdi degan. Alloh taolo shunday degan. Mana bu demak, narsalarni sababini Allohga nisbatini berish tavhid deyiladi. Alloh shuni sabab qildi, shuning uchun shunday bo'ldi deyish. Narsalarda sababini Allohdan boshqaga nisbatini berish bu musabbibul asbab deyiladi, ya'ni sabablarni ro'yobga chiqaruvchini Allohdan boshqa deyish bu Allohga kofir bo'lish bo'ladi. Mu'minni dahriydan farqi shunda. Dahriy degani ana shu tabiat, ularning xudosi tabiat. Mana bizdagi shu xato uslublardan biri shu mana xato iboralardan biri. Tabiiy ofat keldi. Qanaqa tabiiy ofat? Allohning balosi keladi. Tabiiy ofat kelmaydi. Tabiiy qanaqa? Biz ilohimiz tabiat emas bizda. Alloh bizga musibat jo'natadi, Alloh bizga ne'mat jo'natadi. Tabiat g'azab qildi deydi. Nimaga tabiat g'azab qiladi? Tabiat maxluq u.
Tabiat hiç narsaga g'azab qilmaydi, Alloh g'azab qiladi tabiat orqali. Bu narsalar hammasini to'g'rilanish kerak, bizdagi bir xato gaplar bular hammasi. Shuning uchun mana bu gaplarni yig'ishtirish kerak. Ya'ni bu og'ir gap, men kelgandan keyin shu baxt saodat keldi, men kelgandan keyin bir xursandchilik keldi deyish. Hattoki bu hali odam bu men deyaptikan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bir kishi shu masalada, o'shunga o'xshagan masalada Allohga tenglashtirib Maşaalloh va shi'ta degan. Agar Alloh xohlasa va siz xohlasangiz degan. Bu kim hali? Rasululloh da shunaqa deyapti mana. Agar Alloh xohlasa deyapti, yana Allohni ham qo'shyapti yana. Va lekin Allohga Rasulullohni ham qo'shib qo'yapti. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bi'sa ma qulta deganlar. Naqadar yomon gap gapirding. Ajaltani lillahi niddan. Sen meni Allohga tenghor qilib qo'ydingmi deganlar. Hali Rasululloh bu. Ya'ni uni oldida Alloh zikri kelyapti. Shunga qaramasdan sen meni Allohga teng qilyapsanmi deganlar. Ha nima deyadiganda qul mashaalloh summa shi'ta. Agar aytsang mashaalloh deb birinchi ayt, Alloh xolasa yoki inshaalloh deb aytganda keyin so'ngra sizni shu xohishingiz bo'lsa deb aytgin. Va deb ikkalasini bitta qilib, Alloh va siz deb ikkalasini bitta qilib qo'yma, teng qilib qo'yma deganlar. Alloh xolasa so'ngra keyin sizni shu xohishingiz bo'lsa shunga deb meni martabamni tushirib ayt deganlar. Mana shu tavhid bo'ladi. Mana hattoki Rasululloh o'zlariga ijozat bermaganlar. Buni shirk deb nomlaganlar. Nit degani shirk degani. Allohga men shirik qildingmi? Allohga men teng qildingmi deganlar. Keyin bu narsa endi inson kofir bo'ladimi yo'qmi shu gap bilan desa 3 xil qismga bo'linadi. Bir narsani o'zi mana bu odam hozir men shu omadga sabab bo'laman, men shunaqa odamman deyotgan bo'lsa, o'zini sabab deb e'tiqod qilayotgan bo'lsa, biz bilib olishimiz kerakki, sabablar 3 xil bo'ladi shariatda. Birinchi sabab bir maxfiy narsani, odamlar ko'ziga ko'rinmaydigan bir narsani inson sabab deb ushlab olsa, shuni e'tiqod qilsa, shariatda o'shani sabab demagan bo'lsa, mana bu kufr bo'ladi. Nima degani bu? Masalan, bir inson bir avliyolarda yoki ruhlardan bir qo'rqadi. O'sha avliyolar ruhlarini duo qilishlikda, ularni ruhiga duo qilish, avliyolarini pirlarini mana sufilarda bo'lganidek ba'zi toifalarida shularni pirlarga bir qiladigan ishlarini o'zicha bir yaxshilik deb e'tiqod qiladi. O'shalar bizga yordam beradi, o'shalar bizga g'alaba keltiradi, mana ruhlar bizga qo'llaydi, ruhlar bizga madad beradi deb e'tiqod qiladi. Demak, bu odam hozir o'sha ruhlarni o'zining madadiga, kuchiga sabab deb o'ylaydi. Ruh bu ushlab ko'riladigan, bunaqangi bilinadigan narsa emas aslida. Bu g'oyibona narsa. Inson uni mana ana shu g'oyibona narsani sabab deb o'ylashligi, shariat uni sabab demasdan turib, shuni sabab deb o'ylashligi mana shu shirk akbar bo'ladi, dindan chiqadi bu odam. Masalan, biz nimaga Alloh taologa mana g'oyibona qo'rqamiz, g'oyibona so'raymiz? Alloh ham g'oyibki bizdan. Chunki Alloh o'zi aytib qo'ygan, g'oyib bo'lsa ham mana mendan so'ragin deb qo'ygan. Alloh o'zi sabab shu mendan so'rashliging, g'oyib bo'lsam ham senga ijobat qilaman deb qo'ygan. Ud'uni astajib lakum degan. Lekin boshqa g'oyiblarni, boshqa g'aybdagi narsalarni bizga sabab qilib bermagan. G'alaba kelishiga ham, omad kelishiga ham, nusrat kelishiga ham. Kim shuni Allohdan boshqaga qilsa, shuncha bu shirk akbar bo'ladi. Ikkinchi uslubdagi sabablar bir hissiy narsani inson bir ushlab ko'rsa mana bo'ladigan, g'oyib bo'lmagan narsani, bir g'ayib bo'lmagan bir hissidagi bir narsani ana shuni shariat sabab deb ijozat bergani uchun qiladi shuni. Ana bu narsa muboh bo'ladi. Masalan, inson dori ichadi. Shu dorini sabab deb e'tiqod qiladi. Bu dori hissiy narsa, ya'ni bunday bir ushlab ko'rib ta'mini biladigan, bir yesa bo'ladigan, bunaqa hisli his bilan bilinadigan narsa. O'sha narsani inson qilyapti mana shu narsani men qilsam shu menga shifo bo'ladi deb. Va shunga Alloh ijozat berib qo'ygan. Tadavva ibadalloh, masalan Rasululloh aytganlar, ey Allohning bandalari, davolaninglar. Alloh qanday dard tushgan bo'lsa, dorisini ham tushirgan degan. Mana bu odam demak shariat ijozat bergan, hissiy bir sababni qilyapti. Mana bunga hech qanday muammo yo'q mana. Ikkinchi sabab ana shunaqa bo'ladi. Uchinchi sabab u ham shunaqangi bir hissiy narsa bo'ladi, lekin shariat ijozat bermagan narsa bo'ladi. Ana uni qilgan inson shirki azg'arni qilgan bo'ladi. Kichkina shirkni qilgan bo'ladi. Masalan, bir inson bo'yniga Qur'on osib yuribdi. Yoki mana ba'zilar shunaqangi bir tasbihlarni osib oladi o'zicha. Nimaga buni osib yuribsan? Mashinasiga masalan oyatul kursilarni osib oladi. Nimaga buni osib yuribsan desa, ha bu oyatda, bu Allohning so'zida bu.
himoya qiladi deydi. Bu bir hissiy sabab tushlayapti o'zicha bu. Mana his, his bilan bilinadigan narsa bu. Ya'ni g'ayib narsa emas, turibdi oldida. Lekin savol shundaki, Alloh va Rasuli shuni aytdimi? Shuni qilsang bir senga himoya beraman, shuni qilsang seni bir balo qazodan asrayman dedimi? Yo'q, demadi. Sen endi shu Allohning so'zi bo'lsa ham shu narsani shuni sabab qilib olishliging Alloh ijozat bermagandan keyin bu narsa shirk asg'or bo'ladi deyiladi. Endi mana sabablarda 3ta doirasini mana bilib oldik, mana qarang. Endi bu odamning gap qaysi biriga tushadi? Birortasiga tushmaydi. Men kelganim uchun omad keldi deyish. Senda qanaqa bir hissiy omad ham yo'q, senda bir ma'naviy omad ham yo'q senda. Va shariat seni omadning manbasi deb ham aytmagan. Bu o'ziga o'zi inson bino qo'yishligi deyiladi. Alloh halok qilishligiga sabab bo'ladi ehtimol bu insonni. Shuning uchun bu mutlaqo noto'g'ri gap. Tavhiddagi inson bu gapdan chetlanish kerak. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlari bo'lsa, masalan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar Abu Tolib haqida amakilari. Laula ana lakana fi darkil asfali minan nar. Agar men bo'lmaganimda edi deganlar, Abu Tolib jahannamning eng tubida bo'lardi deganlar. Men bo'lganligim uchun deganlar, Abu Tolib jahannamning eng sayoz joyiga chiqdi. Kimdir aytishi mumkin, mana Rasululloh aytayapti-ku, men bo'lganim uchun shunaqa bo'ldi, men bo'lmaganimda unaqa bo'ladi. U Rasululloh. Bu birinchidan. Chunki kimdir aytishi mumkin, nima Rasulullohga shirk joizmi? Yo'q, Rasulullohga ham shirk joiz emas. Balki va tariqa ala Rasululloh shirkdan yiroq. Faqat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birinchidan buyurdi. Shirk gapga o'tib ketib qolishliklari hech imkonsiz. Ya'ni hech bir Rasululloh shirk gapga o'tib ketmaydi va shirk maqsadida aytmaydi uni. Ammo bizni hozirgi bu avom xalqi bu gapni jo'zat berib qo'ysak, shu bilan olib ketadi uni shirkka aylantirib. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hozir berdi, ikkinchidan sababga nisbatini berganlar xolos. Ya'ni haqiqatda Rasulullohni Alloh chunki sabab qilganda Rasulullohga masalan shafoat huquqini bergan. O'sha Rasulullohga shafoat huquqi sabab Alloh Abu Tolibni yengilroq azobga soldi. Demak, bu yuqoridagi qismga kiradi. Alloh ijozat bergan bir hissiy sabab qilyapti Rasululloh, shuning uchun men deyapti. Ana shuning uchun joiz bo'ladi Rasululloh deb aytgan gaplari. Lekin mana bu odamga kelib men omadim manbasiman, boshqaman, qashqaman deyishlik bu mutlaqo nojoiz narsa. Insonlar bundan chetlanish kerak, eshitgan odam shuni rad qilishlik kerak, vallohu alam.